Alloh taolo hatto zolim bo'lgan qavmlarini gunohlarini kechirishligini bayon qilgan ekan. Mana masalan, Buruj surasida agar ahamiyat berilgan bo'lsa, Buruj surasida Ashabul Uhdud qissasi yana keladi. O'sha Allohga iymon keltirgan qavmni o'sha podshoh, zolim bo'lgan podshoh bir chuqur qazdirib, olovda yoqadi. Ya'ni mu'min bandalarni o'sha yerda yoqadi. O'shalarga murojaat qilib aytilyaptiki, innal ladina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu. Ya'ni kimda-kim mu'minlarga va mu'minalarga bir fitnaga solib ularni qiynasa, azoblasa, keyin tavba qilmasa deyapti Alloh taolo. Mana shuni tafsirida Hasanul Basri rahimahulloh aytgan ekanlarki, Allohni karimligiga, rahmatiga bir qaranglar deyapti. Qanchalik mehribonligiga bir qaranglar. Allohni suygan, yaqin bo'lgan unga bandalarini azoblaganlarga qarab aytyaptiki, tavbaga chaqiryapti ularni, ya'ni. Ya'ni ular tavba qilsa, ya'ni kechiraman deganday qilyapti. Shartni agar tavba qilmasa azoblashib beryapti. Tavba qilmasa azoblashini aytyapti. Tavba qilsa kechiraman. Tavba qilsa kechiraman deyapti. Ya'ni hatto shunaqa bir zulmga borgan odamlarga nisbatan ham kechiraman deyapti. Bu nafaqat o'sha zamonda, balki bugungi kunda ham, masalan, dunyoda qanchadan qancha zolim kishilarni musulmonlarga, mu'minlarga zulm o'tkazayotganligini, azoblayotganligini masalan biz ko'ramiz. O'shalarga nisbatan hamma aytilyapti-da bu. Ya'ni agar o'shalar ham tavba qilsa, Allohga yuzlarini kechirim so'rasa, ularni ham kechirishligiga dalolatda bu. Alloh taolo hatto Musa alayhisalomni Harunga aytdiki, Fir'avnga yumshoq so'z bilan muomala qilinglar. Balki u eslatma olar yoki qo'rqar. Eslatma olar qo'rqar degani nima degani? Ya'ni u Allohga qaytar balki. Tavba qilar balki degan ma'no bor-da bu yerda. Ya'ni bu kimga nisbatan desa, o'sha chaqaloqlarni so'ydirgan zolim bo'lgan podshohga nisbatan aytilyapti-da. O'sha ham kechirilar ekan agar tavba qilsa. Demak, Alloh taolaning biz hatto tasavvur qilmaydigan darajadagi rahmati keng. Shuning uchun Alloh taolaning rahmatidan noumid bo'lmaslik kerak ekan. O'zi asli shayton mana noumid bo'ldi. Odam alayhissalom bilan shaytonning farqi ham mana shundan bo'ldi. Ya'ni Odam alayhissalom qilgan xatolari mana shu jannat bog'ida mumkin emas bo'lgan mevadan yeb qo'ydilar. Ha? Allohga osiy bo'ldi deb keladi. Lekin ular tez o'sha gunohlarini bo'yinlariga olib, o'sha tez Allohga qaytguvchi bandalardan bo'lib, Allohdan kechirim so'rab, mag'firat so'rab tavba qilganlari uchun Alloh kechirdi. Lekin shayton noumid bo'ldi. Alloh meni kechirmaydi deb o'ylab, noumid bo'ldi va kofirlardan bo'ldi.
Under international law, ships of all states, including their warships, enjoy the right of innocent passage through territorial seas. Mommsen said that the sailing had also challenged China's 1996 Beijing for its moves in the waterway, including the construction of man-made. Vice President Mike Pence said Thursday he believes Iran intended to kill U.S. troops in the ballistic missile attack on U.S. forces in Iraq, echoing the nation's top general but contradicting a belief among some Trump administration officials that Iran intentionally missed areas populated by Americans. The ballistic missiles fired at American bases, we believe, were intended to kill Americans. Mark Milley's assessment Wednesday. Chosen to send a message rather than take significant enough action to provoke a substantial U.S. military response, a possible signal the administration was looking for rationale to calm the tensions. Iran fired a number of missiles aimed at the bases in retaliation for the American strike that killed Iranian General Qasem Soleimani last week, further escalating tensions between the two countries. Officials have said there were no U.S. casualties as a result of the attacks, though a full assessment is underway. Iranian missiles also landed close to the U.S. consulate in Erbil, but didn't target the consulate itself, though the belief is that they could have. We could have done it and we didn't do it, is the message Iranians appeared to be sending, a State Department official said. The U.S.